gəplərimi sizə etməsəm, kim gəldi mən? Barizgə şükür dedəsi. Hər iki günü birdi, mamma tapı ötürəsli. Qanıq işləyəm mən. Çərk etməm mi, yox mu? Səngə qızıqı yox. Səngə özü məni sağlıqım yəm, əhəmiyyəti yox. Xambalda işləyətkənim bilən işin yox. Onu deyidim, mənim dədəsi. Hali qorəsiz, həməsi izigi çüşüb gedədi. Hazır şunca əsəbiyləşişiz, ərziydi mi? Hali oğul izəyəm işləri yaxşı bub yürüşüb gedədi. Qoyunuz deyidi bolib, cüda yaxşı bolədi. Bollar yeminəm, bittə mamanı mənə aldım ki, kondanayım qoyasəndə, həməsi yaxşı bolədi bu tırı uğrasən. Bala qardam mən. İkide ayağımı kolum alıp yugur edilen ben. Senge ne mi? Derya taşsa topuk inge çıkmaydı. Oğluz Roşan Can'a kumakleşip yubarsayız. İşler sakı mıydı? Akhir otasız. Ha bilesiz. Uzu yakında dukanını açken bu se. Ha bar pulu dukanı tamirge gitip kaldı. Kurup durup siz, ikide üçte lep müzletkici aldı. Bitti kondisioner aldı. Hammasi pulga kelib taqaladi. Bunaqa paytlarda sal hayhaylashib tursangiz, keyin... Nima keyin? Nima keyin? Nima bo'ladi? Yana shu ahvol. Yana tayyor. Mardikor ham bo'laman. Hademi, ishlar yurishib ketsa, sizga qanot bo'ladigan yigit, bilasiz, aqlli, farosatli o'g'limiz. O'g'linam, sen ham xudbinsanlar. Faqat o'zlaringni o'ylaysanlar. Yaxshi niyat qiling, dadasi. Yaxshi niyat yarim davlat deyishgan. Hali ko'rasiz, o'g'lingizni savdoda juda qobiliyati baland. Hali shunaqa zo'r ishlar qiladi, xursand bo'lasiz. Qachon? Qachon? Tuyandimi yerga tegandanmi? Og'rigan boshimni ortmagin. Bilganingni qil. Voy, qachon qaytasiz? Nima ovqat qilib qo'ying? Qaytmasligim ham mumkin. Niyatni yaxshi qiling. Kim kere? Salkam 30 yil yonma-yon yashab bu ayol meni tushunmaydi. Mingillagani mingillagan. Jonim ketib ketdi. Shuncha yil birga yashab endi uni yomon ko'rib qolyapman. Bugun dam olish kuni ham rasvo bo'ldi. O'g'lining muammosini aytib Yer tarafdan asabim buzib o'tiribdi. Nima qilsam ekan? Ko'nglimga qil sig'ibyapti. Qayoqqa borsam ekan? Yana shu xotin. Endi uni telefoniga ham javob bermayman. Shu topda ovozini ham eshitgim kelmayapti. Bunday xotin bordan yo'g'i. Ziyoniga boraman. Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi. Sindosh o'rtoqlarining ichida shu ziyo boshqacha. Ko'rsam, qo'ynim ko'tariladi. Telefonimni ham butunlay o'chirib qo'yaman. Latofatning ham ovozini eshitgim kelmayapti. U ham bir asabiylashib ko'rsin-chi. Hozir.
Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, sog'lom kelasizmi? Dada, aman ketish kutdi. Hozir kelib qoladi. Ha, men kutdiraman. Ha, tashakkur. Yaxshi kelibsiz. Hamma o'zi yaxshimisiz? Rahmat, to'g'ri o'yladik. Masala do'stlar. Hali chiqdim. Ha. Uydagilar hammasi yaxshimi? Rahmat, to'g'ri. O'rtoqlar qanday? Yuqdi, yaxshimisiz? Ketib qolmadi? Ha, hozir keldim. Sen noto'g'ri tushunmaysizmi? Nima gap ekan? Dadam oxirgi paytlar ancha o'zgarib qolganlar. Bu nima degani? Bilmadim. O'zlaridan o'zlari xafa bo'ladilar. Ba'zan juda ham jizzakroqlar. Tushunib bo'lmayapti. Tez xafa bo'ladilar. Sizlar shunaqasizlar-da. Qo'lingizdan ish kelib qolgandan keyin sizlarni oq yuvib, oq taragan, katta qilgan otalaringizni aybini qidirib qolasizlar. Bu gaplaring uyat-o. Amaka, siz meni noto'g'ri tushunmang. Bu gaplarni dadamni eng yaqin o'rtog'i bo'lganingiz uchun aytibman. Hamid Oy, ana, dadam keldilar. Oğlum, qayerdasan? İyi, dostum. İyi, qaysi shamollar uchirdi? Dostum, yaxshimisan? Yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Tinchmisan? Rahmat. Sog'indim. Sog'indim, keldim. Men ham seni sog'ingandim. O'zing salomatliging hammasi yaxshimi? Xudoga shukr, yaxshi. Qani o'tir. Kel, kel, kel burda. Qani omin. Tinchlik, xotirjamlik, salomatlik bo'lsin. Hamisha yaxshilik bo'lsin. Yaxshi yuribsan, do'stim. Bolalaring yaxshimi? O'zing yaxshimisan? Rahmat, burda. Uydagilar, bolalar, ayoling yaxshimi? Qayoqda ekanlari? Muncha jim bo'lib ketdilar. Xafa qilib qo'ydim. Keyingi paytlarda tez-tez ko'ngillarini ortib qo'yapman. Ayb o'zimda. Ro'zg'orchilik deyman-da, bilib-bilmay ba'zi gaplarni pop etib aytib qo'yaman. Ular esa birdan lov etib yonib ketadilar. U kishini ehtiyot qilolmayapman. Ehtiyot qilishim kerak. Chaqirayotgan abonent apparat o'chirilgan. Tegishli xizmat ko'rsatuvchi doirasidan tashqarida. Iltimos, keyinroq qo'ng'iroq qiling. Apparat vazifasi abonentni o'chirib, или находится вне зоны обслуживания. Пожалуйста. Assalomu alaykum, oyi.
yaxşımsızlar? Yaxşı oturubsizlarmı? Ravshanjon oğlum. Dedeyim bile ertalabdan beri gaplashmayapman. Telefonları o'chirilgan. Yuragim siqilib ketyapti oğlum. Chiqib hayolimga ming xil hayollar kelyapti. Oya, dadamga biror zarur gapingiz bormidi? Ha, ha buvini mazalari yo'q ekan. Ertalabdan beri dadangni so'rab hech qo'yishmayapti. Men hozir buvini yonlariga ketyapman. Sen ham shu yoqqa bor. Boraman oya. Avval dadamni topishga harakat qilib ko'ray, keyin albatta boraman. Ish qilib tinchlik bo'lsin-da. Tinchlik bo'lsin oğlum. Yo'q. Sog'liging yaxshimi? Sog'ligimdan ku nolimayman. Nega bunchalar parishon xotirsan? Men seni bunaqa ahvolda hech ko'rmaganman. Nimasini aytasan, oshna? Qanday xotirjam bo'lay? Ayolim Barnodan ayrilgandan so'ng hech narsaning qizig'i qolmagan. Ayolning erkakka katta suyanch ekanligini endi bildim. Vaqtida sezmagan ekanman. Men uchun, oilam uchun o'zini o'tga cho'qqa uraversa, ha endi burchida shunday qiladi deb qo'yardim. Mehribonchiligini ham ha endi vazifasida deb qaraganman. Lekin bir kun kelib uning yo'q bo'lib qolishini hech o'ylab ko'rmagan ekanman. Taqdirda oshna. Taqdir. Biz nima ham qila olardik? Men Barno bilan ko'p tortishib bahslashib qolardim. Ba'zan o'sha janjallarni o'ylasam o'zimdan ham Xudodan ham uyalib ketaman. Arzimagan narsalarni deb asabiylashib bekordan bekorga xafa qilgan ekanman. Qadriga yetmagan ekanman. Siroj, bilasanmi? Ayoling yodingda bo'lganda boshqacha yurasan. Lekin uni qanchalar katta suyanch ekanligini sezmas ekansan. Ayolim o'tgandan keyin birdan teng yarmim yo'qolib qolganday dovdirab qoldim. Asalning ta'mi ham yoqmay qolar ekan odamga. Barno vafot etgandan keyin birdan dovdirab qoldim. Ko'p uni sog'inaman. Urushsak ham, talashsak ham omon bo'lganida hayotimning fayzi boshqacha edi. Hatto uni arazlashlarini ham sog'inib ketaman. Umrimda ma'ni yo'qdek.
Yaxşı mısın? Yaxşı oturursunlar mı? Ha? Kaçan? Ben hazır barımın. Hazır ama. Latafat. Latafat. O seni ihtiyat kıl. Ben hazır yedim barımın. Tinçli mi Sıraç? Tinçli. Ağayını menge ruhsat beresen. Başka bir kere mi? Utursayım bulardı ortağım. Rahmat. Seni hem dilini kırık koydum dardım neydi? Ne deme. Dua kıl. Amin. Dostluğumuz abadi bulsun. Hemişe yaşlı bulsun. Amin. Allahu Ekber.